Sana. Bu kalpler rahatı. Ha. Şu dakikadan başlayıp sizni şunday çakıraman. Bunday atışımga sebep axir siz butun bir ayollik san'atini, ayollik energiyasini o'rganib va nihoyat butun bir Egiptni rom qila olgan Kleopatra darslariga ham yetib keldingiz. Ha, bu darslar ayollikning eng sirli va yoqimli yashirinib kelayotgan sirlaridan bo'lib, bu boyliklar juda sanoqli ayollargagina o'rganish uchun nasib qilingan. Va mana shu yashirin sirlardan siz ham ogoh bo'lganingiz, siz ham bu sirlarni o'rganganingiz va siz bilan bu sirlarni baham ko'rganimdan juda ham mamnunman. Misr malikasi. Bugungi darsimiz Kleopatra haqida. Qadimgi zamonlarda ayollar ikki turga ajralgan. Viqorli xonimlar ayollikka, xotinlikka arziydigan judayam viqor bilan o'zini tutadigan odobli, jiddiy, kuchli, har qanday holatda ham emotsiyaga berilmaydigan, ammo juda baxtsiz va yolg'iz yori yonida bo'la turib, uni sevgilisini his qila olmaydigan, u bilan o'ynab kula olmaydigan, faqat ayollikkagina arziydigan ayollar turi. Va ikkinchisi, har qanday relaks holatda ham erkak kishining yonida bo'ladigan, quvona oladigan, energiya bera oladigan, jinsiy aloqada juda aktiv va shu bilan birgalikda erkakni har qanday holatda ham qo'llab-quvvatlay oladigan, unga kuch bag'ishlay oladigan, ammo jamiyatda o'ringa ega bo'lmagan va jamiyatga ko'rsatib bo'lmaydigan ayollar turi bo'lgan. Mana shunday holatlarda Kleopatra bu ayollardan nimasi bilan farq qilgan? Nima deb o'ylaysiz? Kleopatra bu ayollarning har ikkisini mujassam qila olgan, kerakli korreksiyaga keltira olgan, kerakli holatlarini qabul qilib o'zida singdira olgan va shu bilan birgalikda keraksiz holatlarini o'zidan butunlay yo'q qila olgan ayol turidan. Va u shuning uchun ham xoh erkak bo'lsin, xoh ayol bo'lsin, o'ziga rom qila olgan. Ha, ha, ishoning. Kleopatrani birgina kechasi uchun hattoki har qanday holatda ham erkaklar va ayollar bir kechani o'zigagina jon fido qilishga tayyor bo'lishgan. Va bu borada juda ko'p o'sha paytdagi shahzodalar, qirollar jon taslim etishga ulgurishgani. Kleopatra o'z ayollik energiyasi bilan mana shunday qilib, xoh ayol bo'lsin, xoh erkak bo'lsin, o'ziga jalb qila olgan va haqiqiy ayollik nima ekanligini, makkoralik, olovlik, sevgi, nafislik, har bir holatimizni ko'rsatib bera olgan juda kuchli ayol siymosi. Kleopatra aynan tarixda qolgan ayollar sirasidan va eng yuqori o'rinlarda turadigan ayollardan hisoblanadi. U o'zida yaxshi tarbiya ko'rganligi, malika ekani,
yettita tilda bemalol gaplasha olishi. Juda ham kuchli bilim va salohiyatga egaligi. Ixtirosi, yovvoyiligi, seksualnosti. Va xoh siyosiy bo'lsin, xoh falsafiy bo'lsin, fikrlar yurita olishi, bemalol vazirlar, elchilar bilan bahsga kirishib keta olishi, donoligi, odobi, o'zini tutishi, madaniyati bilan hozirgacha, hozirgi aynan bizni davrimizgacha yetib kelgan ayollar sirasidan. Kursimizni e'lon etganda Kleopatraning 7 sirli holati bilan sizlarni tanishtiraman degandim. Ya'ni erkaklarni esdan og'diradigan 7 texnika. Demak, azizlarim, boshlaymiz. Birinchi texnika. Ehtirosli boqish. Ya'ni zgляд страсти. Ha. Kleopatra shunday boqardiki, erkak kishi o'zini yo'qotib qo'yardi. Ya'ni undagi qarashi, uni qarashdagi kuchi shu qadar kuchli va ehtirosli ediki, har qanday erkak uni oldida butun borlig'ini sochishga tayyor edi. Buni sirini bilishni istaysizmi? Demak, yaqinroqqa keling. Bu haqda qulog'ingizga pichirlayman. Boshladik. Azizam. Xabaringiz bor? Kindigimizdan 2 cm pastligimizda, ya'ni quvug'imizga yetmagan joyimizda bizni butun matkamizdan azgina yuqoriroqda butun energiyamizni jamlaydigan, ya'ni ayollik energiyasini jamlaydigan nuqtamiz bor. Ana shu nuqtani ushagan holatda hoziroq texnikani men bilan bajaring. Kindigizdan 2 cm quvug'ingizga yetib bormagan holatingizni asta qo'lingiz bilan tegining va nafas olasiz. Shoshmang. Men nafas olayotganda qayeringizdan nafas olishni hali aytmadim. Ayollik organlaringizdan nafas olasiz, ya'ni jinsiy organlaringizdan. Xayolan tasavvur qiling. Chuqur nafas olayotganda matkangiz orqali nafas olasiz. Ushab turasiz va o'sha matkadan olingan nafasni energiyaga aylantirib qo'lingiz turgan joyga issiq energiyani olib kelasizda xayolan butun vujudingiz bilan ko'tarib ko'zingiz bilan berasiz. Marhamat. Boshqatdan matkangiz bilan nafas oling va energiyaga aylantiring. Mana shu energiya butun vujudimiz bilan ko'zimizdan oching ko'zingiz. Barakalla. Yana bir marta. Matkangiz bilan nafas olasiz. Uni sekin asta olovlantirasiz, qizdirasiz. Va ko'zingizdan chiqarasiz. Barakalla. Hozir qanday, qay holatda qilganingizdan qat'iy nazar, qanday xatoliklar bo'lishidan ham qat'iy nazar, hozirgi vaziyatingizda siz to'ppa-to'g'ri bajardingiz bu texnikani. Endi keyingi qadamga o'tamiz.
Biz matkamiz orqali nafas olib, uni ko'zimizdan chiqarishgacha ulgurdik. Aslida ko'zingiz bilan energiyani berasiz, lekin og'zingiz bilan nafasni chiqara olasiz. Ko'zingiz bilan bering olovini, nafasini esa og'zingizdan yoqimli holatda chiqarishingiz mumkin. Mana shu nafas chiqarayotganimizda, chiqarib bo'lganimizdan keyin 1-2 sekundlik erkakka o'sha vizglatni ushab turamiz, qarashimiz o'shanda turadi, o'zgartirmaymiz. Va undan keyin ko'zingizni ochishingiz mumkin. O'sha 2 sekund oralig'ida xohlasangiz labingizni tishlashingiz yoki olovli holatda o'zingizni ehtirosli his qilsangiz bo'ladi. Ha, aytgancha qizlar. Bu praktika. Ehtirosingizni qo'zg'aydi. Ehtiyot bo'ling. Boshqa bir insonlarda sinab ko'rmang. Faqat suygan yoringiz, turmush o'rtog'ingiz bu praktikani sinab ko'rish uchun yaxshi variant. Chunki boshqalarda sinab ko'rsangiz, bu praktika seks xohlayman degan praktika. Ya'ni bu vizglyat strasti deb nomlanadi aslida. Va bu praktikani kimdadir sinab ko'rish uchun faqat dugonangizdan foydalanishingiz mumkin. U sizda qanday xatoliklar bo'layotganini va qanday holatda siz o'zingizdagi ehtirosni chiqarib bera olayotganingiz yoki bera olmayotganingizni to'g'ri baholab beradi. Va o'zingizda sinab ko'rib, o'zingizni oynada ko'rib bajarib bo'lganingizdan keyin, siz ma'lum bir darajaga kelib, yoqimli holatga olib kelganingizdan keyingina turmush o'rtog'ingiz yoki sevgan insoningizda bemalol bu qarashingizni sinab ko'rishingiz mumkin. Bu qarashni o'zidayoq erkak kishi sizga intilishni boshlaydi va juda kuchli xohish paydo qilasiz. Chunki sizni ichingizdan chiqayotgan xohish energiyasi, ya'ni olovlantiruvchi ayollik energiyasi, uni sizga bo'lgan tuyg'ularini cho'mishga keltirishi aniq. Chunki u sizdagi energiyani his qilishni boshlaydi. Shuning uchun, hurmatli ayollar, o'zingizdan bor energiyani sarflash bilan birga o'zingizdagi ehtirosni ham ko'rsatishga harakat qiling. Va bu texnika juda kuchli va bu texnikaga juda katta energiya ketadi. Va foydasi ham xuddi shunaqa. Kleopatraning 2-chi siri. Azizam, biz ko'p narsalarni o'rgandik. Dars jarayonida ayollik energiyasi, undagi har xil holatlar va ayoldagi o'ziga bo'lgan bahoni eng pastga tushirib yuboruvchi narsa bu yo'q deyishni bilmaslik. Ikkinchi qadamimiz esa yo'q deyish san'ati bo'ladi. Ya'ni siz o'zingizni pastga urmagan holatda, o'zingizni tahqirlamagan holatda va o'zingizni aybdorlik hissidan butkul ozod qilgan holatda yo'q deya olishingiz kerak. Tasavvur qiling, siz yo'q deyishni bilmaysiz, lekin ishda juda ham kech qoldingiz, ammo dugonangiz keldi deb juda ham zarur ishlar chiqib qolganini va qattiq iltimos qilib, mana shu ishlarimni sen tugatib qo'yishingni xohlagan bo'lardim deb u sizdan oldin uyga ravona bo'ldi. Siz esa soat 11 bo'ldi ham, hali uyingizga yetib borish tugul, u bergan vazifalarni tugatib bo'lmadingiz. Bu yerda nafaqat siz o'zingizni aybdor his qilasiz, balki butun energiyangizni yo'q deya olmaganingiz uchun o'zingizni ayblashga sarflab yuborasiz. Va bunday ayollar doimo tanqidlar yomg'iri ostida qoladi. U nafaqat yo'q demaydi, balkim o'z qadrini ham bilmaydi. Ya'ni biz yo'q deya olmaslik bilan o'zimizdagi bahoni pastligini insonlarga ko'rsatib beramiz. Biz yo'q deya olmaslik bilan o'zimizga ishonchsizligimizni, o'zimizni yaxshi ko'rmasligimizni va bizga hamma narsani ravo ko'rsalar ham sabr qila olishimizni ko'rsatib beramiz. Har bir inson uchun, nafaqat erkaklar
va siz yo'q deyolmaslik san'ati bilan shunday insonlarga ham uchrashingiz mumkin. Tasavvur qiling, eringiz ishdan keldi, har doimgidek sizdan qarz so'radi. Va oldingi gal olgan qarzlari ham esidaligini biladi. Keyingi safar senga mana shularni ham qo'shib beraman deb aldaydi-da pulingizni olib ketadi. Yana siz pulingizga otilib o'tiraverasiz. Va holanki na pul yo'q va na qadringiz yo'q. Sizga shunday yo'q deyolmaslik kerakmasdi. Ha ha ha, bilaman, tanqidga bormaylik. Yo'q deyish bu odobdan emas. Yo'q deyish mumkin emas. Nega endi kattalarga yo'q deyish kerak? Nega endi erni aytganini qilish kerak emas degan bizni o'zbek madritsamiz juda yaxshi tarbiyalagan va singdirgan. Ha, aynan mana shu yo'q deyolmaslik bizni ayol ekanimizni ham esimizdan chiqargan. Aynan mana shu yo'q deyolmaslik bizni inson ekanimizni, jamiyatda bizni ham o'rnimiz borligini, biz ona ekanimizni, biz farzand ekanimizni yoki olaylik biz ayol ekanimizni ham unutganmiz. Ya'ni qadr-qimmat, sevgi, ehtirom, azizlik bularni hammasini aynan yo'q deyolmaganimiz uchun ba'zan azoblarni tortaveramiz, tortaveramiz va yana tortaveramiz. Azizam, yo'q deyish balkim vaqti kelgandir. Yo'q deyolmaslik bilan siz tanqidlar ostida boshida qolishingiz mumkin, buni tan olaman. Lekin siz yo'q deyish bilan shunday natijalarga erishasizki, o'zingiz ko'rib hayratlana boshlaysiz. Hamma narsaga yo'q deying demadim. Shunchaki o'zingiz xohlamagan narsalarga yo'q deyishni o'rganing. Qanaqa Kleopatraning darslarini o'rganasan, qanaqa ayollik kursi bor, tur o'rningdan kirini yuvsinchi. Idish tovonlaring qalashib yotibdi, uyining ahvolini qara deb sizga tanqid yog'dirayotgan turmush o'rtog'ingizga yoki oila a'zolaringizga stop. Yo'q, ha, menda hozir aynan shunday holat. Da, bolam bir ahvolda ko'chada yurgandir. Yoki uyim ivirsib yotgandir. Lekin aynan mana shu vaziyatlarni to'g'rilash uchungina bu kursdaman deb ayta olasizmi? Yo'q, stop bo'ldi qilinglar, tanqid qilavermanglar. Hayotimni o'zgartirish uchungina aynan mana shu kursni tanladim deya olasizmi? Keling, kelishib olamiz. Siz bugundan boshlab oynaga qaragan holatda stop. Yo'q. Men baxtsiz yolg'iz ayol emasman. Men baxtsiz yolg'iz ayol emasman. Yo'q. Men o'ziga ishonmaydigan, hammadan tanqid eshitib yuradigan va har doim aybdorlik hissida yuradigan inson emasman. Yo'q. Men kibrli, haddan tashqari o'zini bahosini bilmaydigan siniq, lekin hatto insonlarga o'zi xohlamagan ishda yo'q deyolmaydigan inson emasman deb aytingchi. Ha, ha, hozir turib oynada ayting. Va ayting, ha, men baxtga loyiq, baxtga munosib qirolichaman. Koronangizni taqib oling. Ha, men o'zim istagan barcha orzularga erishish uchun bugundan boshlab tashlagan qadamimda sobit tura olaman va oxirigacha to orzularimga yetmagunimcha bora olaman deb ayta olasizmi? Demak, bu texnikalarni davom ettiramiz. Azizam, sizni hech kim hech narsada ayblashga, tanqid qilishga haqqi yo'q. Chunki hayot faqat sizniki. Siz aristokratka xonimga aylanasizmi? Yoki o'zini tanimaydigan, o'zini bilmaydigan uy bekasi-yu ishchi xodimga aylanasizmi? Bu faqat sizning tanlovingiz va sizning hayotingiz. Biling, baxtli bo'lish ham, baxtsiz bo'lish ham faqat o'z va o'z qo'lingizda. Azizam, siz go'zal va latofatlisiz. Siz nozik va juda ham baxtga munosibsiz. Azizam, siz Robbimning
yagonasiz. Mana shu yagonaligingizni o'zingiz uchun tan ololganingizdagina siz baxtga cho'mila boshlaysiz. Unutmang, atrofdagilar bizga zig'ircha baxt bera olmaydi. Bor baxtni siz ichingizdan. Mana shu sof qalbingizdan toping. Va o'zingizni qadrlashni boshlang. Chunki to siz qadrlamaguningizga qadar sizni hech kim va hech qachon qadringizga yetolmaydi. Avvalo siz o'zingizni qadrlaysiz va atrofdagilar sizni tan olishni boshlashadi. Va atrofdagilar sizga qarsak chalishni va sizni qo'llab-quvvatlashni boshlashadi. Azizam, siz baxtga munosibsiz. Buni men sizning qalbingiz aytayapman.